uydirilgan din va qur'ondagi din o'ttiz oltinchi bob ikkinchi qism namoz deya yuzlab chalkashni yashirish qur'ondagi namozni to'g'ri anglay olish qur'ondagi din jihatidan o'ta muhim qur'ondagi din real voqelikdagi yuzlab sohada yanada yaroqli yanada mantiqli va yanada hayotiy ekanini ko'rgan mazhabchilar o'z uydirma dinini qutqarish uchun oxiri namoz mavzusiga umid bog'lashadi go'yoki boshqa mavzularda qutulgandek qur'onni din manbai sifatida yetarsiz ko'rgan mazhabchi zehniyat agar qur'on yetarli bo'lsa namozni qanday o'qiysizlar qur'onda namozni qanday o'qish aytilmagan hadislarda aytilgan demak hadislarga muhtojmiz deya mazhablarini qutqarishga urinishadi mazhabchilarning mana shu odatiyoq dinni umuman anglamaganiga dalildir aslida dinning manbaini oldin aniqlab olib unga ko'ra dinni to'liq o'rganish va amal qilish eng to'g'ri ish bo'lar edi namoz zakot ro'za haj va umuman din nomidan aytilgan har qanday iddoni ham mana shu manbadan sinchkovlik bilan o'rganish kerak bo'lardi dinning manbai qachonlardir miyalariga o'rnashib qolgan fikrlarga ko'ra belgilanmaydi qur'on bilan namoz haqidagi ma'lumotlar orasida farq bor bo'lsa u holda yechim dinning manbaini o'zgartirish orqali emas balki namoz haqida bilganlarimizni dinning manbaiga ko'ra tuzatishda bo'ladi bizni noto'g'ri tushunmasinlar degan maqsadda ba'zi narsalarni aniqlashtirib olish foydadan xoli emas bu tuzatishda işte, ya'ni namoz haqida bilganlarimizni dinning manbaiga ko'ra tuzatishda işte. agar mavjud amaldagi namozlarda masalan tartib intizomni ta'minlovchi ummatning jamoat ibodatlariga qulaylik beruvchi kabi jihatlar yoki muayyan vaqtlarda o'qilishi bir majburiyat bo'lmasada ummat allohni ko'proq zikr etishi kabi quroniy bir idealga xizmat etuvchi ibodatlar mavjud bo'lsa bularni ummatning sunnati tariqasida muhofaza etish albatta foydali masalan imom namozga ikki qo'lni ko'tarib allohu akbar deya boshlashini ko'rgan har kim namoz boshlanganini anglaydi va imomga ko'ra harakat qiladi namozlardagi bu intizom unsuri foydali buni oldin ta'kidlab o'tish lozim umar davridan boshlab bugungacha yigirma rakat o'qila boshlagan taroveh namozlari ramazonda ollohni ko'proq zikr etish kabi qur'oniy bir idealga xizmat etadi bu jihati to'g'ri ammo taroveh namozi farz degan iddao yo'q shuni ham aytib o'tishimiz kerakki biz xuddi taroveh namozi kabi quronda bo'lmasada farz deya iddao etilgan boshqa namozlar haqida ham ayni fikrdamiz bu namozlar qur'onning global umuminsoniy hukmlari orasida o'rin olmaganini anglay olish va bu kabi ritual ibodatlarni bajarish yo tark etish insonda ixtiyoriy ekanini bilish o'ta muhim boshqa tarafdan ummatning sunnatini qur'on yetarsiz degan o'z mazhabiy iddasini quvvatlash uchun dalil kabi ishlatishga urinish ham ulkan xato bizning xulosamiz shuki faqatgina qur'onda kelgan hukmlardan kelib chiqib namozni global olam shumul yaratilgan borliqning so'ngi lahzasigacha o'zgarmasdan ishlovchi hukmlar ekaniga doir uslub belgilanmay turib namozni farz bilan farz emasi orasini belgilash imkonsiz zoton bugungacha belgilangan ham emas shu bois bir biriga juda yaqin va o'xshash usul ishlatuvchi mazhablar orasida ham namozning farzlari haqida o'ta jiddiy farqlar bor masalan ba'zi mazhablar fotiha o'qish farz deydi ba'zilari farz emas deydi bu yerdagi eng muhim nuqta payg'ambar fotiha o'qidi o'qimadi emas albatta namozda fotiha o'qilishi mumkin lekin har namozni har rakatida fotihani takrorlashni barchaga birdek majburiyatga aylantirish bu butunlay boshqa masala payg'ambarimizdan qur'onga xilof biror muomala yoki qavul rivoyat qilinadigan bo'lsa bu hadislar uydirma ekanini bemalol aytish mumkin lekin fotiha surasini o'qish kabi qur'onga g'oyat muvofiq bir amaldan din majburiyati kabi natija chiqarilsa bu ham xato qur'onga muvofiq bo'lish yoki foydali bo'lish bilan majburiy bo'lish tamoman farqli bo'lgan o'zaro qarama qarshi bo'lgan kategoriyalar qur'onda payg'ambarimiz bilan birga ayni davrda yashagan musulmonlar o'zlariga farz bo'lmagan ibodatlarga qatnashib ollohni zikr etganini ko'ramiz masalan muzzamil surasi yigirmanchi oyatda musulmonlardan bir guruhi payg'ambar bilan birga kechasi ibodat qilgani aytiladi agar bu ibodat farz bo'lganida edi barcha musulmonlar qatnashishi kerak edi bundan xulosa shuki payg'ambarimiz davrida va vafotidan keyin musulmonlar bir qator masalalarda jumladan namoz kabi jamoat ibodatlarida ham tartib va tanzim intizom joriy etishgan farz namozlardan tashqari allohni ko'proq zikr etish uchun ko'proq ilova namozlar ham joriy qilishgan bu holatni izohlagan hadischi mazhablar farz faqat qur'ondan olinadi qoidasiga rozi bo'lmaganidan kimlardir ixtiyoran kiritgan ilovalarni farz bilan qorishtirib yuborgan bu masalani ham yechimi qur'onda bugungi vazifa dinning namoz bilan bog'liq umuminsoniy amrlarni qurondan o'rganish qur'onda kelmagan balki ummatning sunnati bo'lib kelgan namozlarni esa farzlashtirmasdan davom ettirish va qur'onning ochiq oyatlari va ruhiga zid bo'lgan ilovalardan xalos etish lozim bo'ladi dinning yagona manbai bo'lmish qur'onni qo'limizga olganda namozga taalluqli barcha ma'lumot qur'onda mavjud ekanini ko'ramiz qur'onda eng batafsil bayon etilgan ibodat namozdir faqat bu namoz haqida bugun aytilgan har qanday gap qur'onda bo'lishi kerak degani emas mazhablarni mayda tafarruotlarga berilishi har sohada bo'lgani kabi namoz borasida ham obdon xizmat ko'rsatgan ya'ni dinda yo'q tafsilotlarni farz yoki vojib nomi ostida majburiy holga keltirgan ayni paytda namozga taalluqli qator qulayliklarni yo'qqa chiqargan sajdada tirshaklar yerga tegishi kerak deydigan iddao kabi ba'zi xususlar sunnat nomi ostida dinlashtirilgan va jamiyat uchun hech bir foydasi yo'q shaklbozlikka aylantirilgan qur'onda kelmagan mavzularni farzlashtirish xato lekin bular bajarilmasa namoz bo'lmay qoladi deyish ham to'g'ri emas masalan namozda mutlaqo fotiha surasini o'qishing shart degan farz yo'q faqat qur'onning ilk surasi bo'lmish fotihani namozda o'qish albatta chiroyli amal ya'ni namozda shu amalni qilish farz emas deyish o'sha amalga qarshi chiqish emasdir takror aytamiz qur'onda buyurilmagan biror amalni farzlashtirish xato yuqoridagi misolimizga qaytsak xato bu fotiha surasini o'qish emas balki xato bu fotiha surasini har oyoqqa turganda o'qishni farzga aylantirishdir qiblaga yuzlanish baqara surasi bu, bir yuz qirq to'rt bir yuz qirq to'qqiz bir yuz elliginchi oyatlarda musulmonlarga qayerda bo'lmasinlar masjidda haromga kabaga kaba tarafga yuzlanish buyuriladi bu namozni tartibga soluvchi bir amal ayniqsa jamoat bilan o'qilgan namozlar bir qiblaga yo'nalish natijasida intizomli bo'ladi baqara surasi yuz o'n beshinchi oyatda qay tarafga yuzlansak o'sha tarafda ollohning yuzini topishimiz aytiladi shu orqali kabaga yuzlanish amrini noto'g'ri ma'noga burishdan masjidi harom va atrofini butlashtirishdan qaytariladi mavjud jomelar baqara surasidagi oyatlarga binoan masjidi haromga qarata qurilgan musulmonlar namozlarini masjidi haromga yuzlanib o'qiydilar musulmonlar qibla tarafni topsalar ya'ni masjidni harom tarafni o'sha tarafga qarab o'qiydilar agar topolmasalar qayerga yuzlansakda ollohning yuzini topishimizni eslagan holda taxminiy bir tarafga yuzlanib namozlarini ado etaveradilar namoz vaqtlari qur'onda namoz ma'lum vaqtlarga ko'ra kitobat qilingani aytiladi niso bir yuz uch xavf paytlarida ham namozni tark etib bo'lmaslikni bildiradigan qur'on shubhasiz namozning vaqtlarini ham to'liq ochiqlab bergan namoz mamduh ya'ni maqtalgan madh etilgan bir ibodatdir namoz ollohga yo'nalish ollohni eslash ollohni zikr etishning bir ritual shaklidir bu ma'noda namozni har kim istagan paytida ado etishi mumkin faqat har namoz farz namoz degani emas masalan har gal yarim kechasi turib qo'shimcha namoz o'qishingiz mumkin ammo bu namoz farzga aylanmaydi payg'ambar ham uning yonidagi mo'minlar ham bir kecha kunduzda bir necha marotaba namoz o'qishgan qur'onni yagona din manbai ekaniga rozi bo'lmagan mazhablar bu namozlarni kimdir farz kimdir vojib yoki sunnat deb e'lon qilavergan qur'ondagi dinni anglash va o'rganish o'rniga payg'ambar yaqinlarining harakatlarini o'zlaricha talqin etib alohida mazhablar paydo qilishgan sunniy mazhablar bomdod peshin asr shom xufton deya besh mahal namozni farz qilishgan shiya mazhabi uch mahal deydi va shu uch vaqtda besh mahal namozni jamlaydi bu mazhablardan oldinroq xorijiylar yoki havorijlar ular ham ikki yo uch mahal namoz o'qishgani haqida rivoyatlar bor bu farz namozlardan tashqari hali zuho kusuf istisqo tasbeh istihora qadr rag'oyib baroat kechalari namozlari kabi yana ko'plab namoz turlari bor xufton namozidan keyin o'qiladigan vitr vojib esa ba'zilariga ko'ra vojib ba'zilarga ko'ra esa sunnat hatto urush holatlarida ham namozni qanday ado etishni o'rgatgan qur'on hech shubhasiz farz namozlarning ham vaqtini ochiqlagan albatta qur'onda buyurilmagan namozlarni ma'lum davrda ma'lum kishilar ma'lum xalifalar hatto payg'ambar ham o'qigan bo'lishi mumkin chunki qur'on namozni maqtaydi va farz namozlardan tashqari ham namoz o'qish albatta yaxshi amal qur'onda farz namoz tashqarisida ham ko'proq ollohni eslash zikr etish ulug'lash va maqtash aytiladi bular ham namozda ham namozdan tashqarida ado etilishi mumkin bu jihatdan yuqorida nomi keltirilgan yo keltirilmagan faqat namoz kitoblarida nomlari kelgan namozlarni kimdir tarixda o'qigan bo'lishi mumkin faqat qur'onda nomi kelmagan namozlarni farz namoz hisoblash yoki bu namozlarni o'qimagan kishilarni gunohkor sanash ulkan xato bo'ladi bu nuqtai nazardan muammo amallarni talqin etishdagi xatolardan kelib chiqqan endi dinning yagona manbai bo'lmish qurondan farz namozlarni nomi va və vaqtlari bilan birga o'rganamiz solotil fajr bomdod namozi qur'onda namoz kalimasi solat kalimasi deya ifoda etiladi ergashish aloqa qurish qo'llash yordam berish dastak berish kabi ma'nolarni bildiradi namoz solat qulning o'z yaratuvchisi bilan quradigan aloqasi undan yordam va madad istashi uning buyrug'iga ergashishi ya'ni mana shu ma'nolar uchun solat ishlatiladi qur'onda solat kalimasi iqomati solat iqoma fe'li bilan birga namoz o'qish deya tarjima etiladi solatil fajr ismi bizda bomdod namozi nur surasi ellik sakkizinchi oyatda keladi fajr kecha qorong'uligi ichidan kunning ilk nurlari yorib chiqishini bildiradi bu kun chiqishigacha davom etuvchi bir muddat nomidan ham ma'lum bo'lgan bu salot hud surasi bir yuz o'n to'rtinchi oyatda ham vaqti ma'lum bo'lmoqda hud surasi 114 oyat kunduzning har ikki tarafida va kechadan bir bo'lagida salotni ado qil albatta yaxshiliklar yomonliklarni ketkazadi bu eslatma oluvchilar uchun bir eslatmadir arabchada nahor kunduz layl esa tun demakdir oyatdagi tarafay nahor ifodasi kunduzning ikki tarafini bildiradi taraf kalimasi bir narsani eng uchi tashqaridan bitishgan bo'limi chegarasi ma'nolarini beradi qur'onda kelgan boshqa oyatlarda ham bu ma'nolarda ishlatilgan kunduzning boshlanishi kunning chiqishi kunduzning tugashi esa kunning botishi deya olsak kunduzning ikki tarafida bomdod va shom namozlari bor zulafa minallayl ifodasi bilan bu vaqtlar ayni paytda kechaning kunduzga yaqin soatlari ekanini osongina anglash mumkin ya'ni bomdod namozi nur surasi ellik sakkizinchi oyatda solatul fajr nomi bilan zikr etiladi bu ism ayni paytda bomdod namozining vaqtini ham ta'rif etadi bundan tashqari hud surasi yuz o'n to'rtinchi oyatda ertalabki namozning ham vaqti belgilangan bomdod namozi qur'ondagi nomi solatul fajr mana shu solatning vaqti o'z nomidan tushunarli bo'lgandek kunning ilk nurlari bilan boshlanadi va kunning boshlanishi bo'lmish kun chiqishi bilan vaqti tugaydi shom namozi solatul aysha solatul aysha ismi ham nur surasi ellik sakkizinchi oyatda keladi lug'atlarda aysha kalimasining ma'nosiga qaraganlar quyosh botishidan qorong'u tushishigacha bo'lgan muddat ya'ni bizning o'zbekchada de, oqshom deyilgan vaqt aysha deyilganini ko'rishi mumkin yusuf surasi o'n oltinchi oyat va noziat surasi qirq oltinchi oyatlarda ham ayni aysha kalimasi keladi boshqa ikki oyatdagi ayni kalimani oqshom deya o'girgan ba'zi tarjimonlar solotul aysha ifodasini xufton namozi deya o'girishgan bu mazhab fatvolarini ta'sirida qolish oqibatida deb bilamiz bunday tarjima xufton namozi deya mazhablarning farz deya ta'rif etgan namozi qur'onda ham farz qilingan ekan degan xulosaga olib kelishi mumkin bu xato xulosa mabodo xufton kalimasidan maqsad solatul aysha bu uyqudan oldin o'qiladigan so'nggi namoz degan ma'noda esa bu to'g'ri oyatda bunga ishorat ham bor nur surasi ellik sakkizinchi oyat ey mu'minlar, qo'l ostingizdagilar hamda o'zlaringizni balog'atga yetmaganlaringiz uch vaqtda sizlardan izn so'rasinlar Salotul fajrdan ya'ni bomdod namozidan ilgari peshin vaqtida kiyimlaringizni tashlagan paytingizda va salotul iyshadan keyin bu uch vaqt sizlar ochiq qoladigan vaqtlardir so'nggi namozni o'qish uchun masjidga borgan va uni jamoat bilan o'qigan kishi bu namozdan so'ng masjidga bormaydigan bo'lsa kiyimlarini yechishi uy ichi kiyimlarga o'zgartirishi mumkin shu bois uyquga yotishdan oldin so'nggi namoz aysha namozi deya tushunish to'g'ri bo'ladi yo'qsa oqshom ma'nosidagi bir kalima namoz uchun butunlay boshqa vaqtni anglatadi deyish tamoman xato bu oyatda so'nggi farz namozning oqshom namozi ekanini qo'llovchi bir ifoda tarzi bor arabcha lug'atlarda aysho kalimasining ma'nosini tekshirib ko'rgan har kim aysho kalimasining quyosh botishidan qorong'u tushishigacha bo'lgan muddat ekanini ko'radi uydagi yosh bolalarni avratlari ochiq qolishi mumkin vaqtlarda izinsiz xonalarga kirishiga izn beruvchi bu oyatdan keyingi oyatda bu bolalarning balog'at yoshiga kelganida har doimgi kabi shaxsiy hayotga hurmat ko'rsatgan holda izn so'rab ota ona xonalariga kirishlari o'rgatiladi shom namozining vaqti zikr etilgan oyat hud surasi yuz o'n to'rtinchi oyat bomdod namozining farz ekanini bildiruvchi oyat mana shu kunduzni ikki tarafida o'qiladigan namozlardan biri bomdod namozi ikkinchisi esa bu namozning simmetrik jufti bo'lmish shom namozi bu namozni vaqti ham ayni shaklda kechaning ya'ni quyosh chiqmagan davrning kunduzga eng yaqin bo'lgan paytidir bu oyatdan tashqari shom namozining vaqtini belgilovchi yana bir oyat bor isro surasi yetmish sakkizinchi oyat quyosh og'ishidan to tun qorong'usigacha solatni qoyim qil va tonggi quronni ham tun qorong'usi oqshomning tugash vaqtidir yorug'likning alomatlari ufqda yo'q bo'lishi bilan shom namozining vaqti tugaydi bu holatda quyosh og'ishi ifodasi kun botishini bildiradi shu bilan kun botishi va tun qorong'usi orasidagi vaqt vəxt, namoz vaqti sifatida belgilanadi bu oyatda vaqti belgilangan namoz bo'lmish shom bomdod namozining simmetrik jufti bo'lgani bois bomdod namozining vaqti ham yana bir marta o'z tasdig'ini topadi bu oyatning davomida shom namozi bilan birga bomdod namozining vaqtiga urg'u berilishi ham ma'nodor faqat bu oyatda bomdod namozi emas qur'anul fajr deyiladi demak bomdod namozini vaqtida yoki namozdan tashqarida qur'on o'qishga alohida ahamiyat beriladi ko'rib turganimizdek shom va bomdod namozlari ismlari bilan birga qur'onda kelgan ya'ni solatul fajr va solatul isha boz ustiga bu ismlar namoz o'qiladigan vaqtni ham ifoda etadi ilovatan bomdod va shom namozini vaqti ham ochiqlangan nur surasi ellik sakkizinchi oyatda bomdod bu kunning ilk shom esa kunning so'nggi namozi ekaniga ishorat qilinadi solatil vusta o'rta namoz yoki namozning eng yaxshisi qur'onda kelgan namoz vaqtlari bilan bog'liq eng munozarali xusus baqara surasi ikki yuz o'ttiz sakkizinchi oyatda kelgan solatil vusto ifodasidan kelib chiqadi solatlarni muhofaza eting va solatil vustoni o'rta namozni namozning eng yaxshisini baqara surasi ikki yuz o'ttiz sakkizinchi oyat bomdad va shom namozlarini vaqtlarini chiqargan oyatlardan tashqari namoz vaqtini chiqarish mumkin bo'lgan boshqa oyat yo'q demak namoz vaqtlari bu oyatlardan anglashiladi kunning bir tarafidagi namoz bomdod namozi kunning boshqa tarafidagi namoz esa shom namozi bo'lgani bois solatil vusta o'rta namozni bu ikki namozning o'rtasida axtarish lozim barcha madaniyatlarda kun uyg'onish bilan boshlanadi kecha istirohat uchun yaratilgani kechasi turib ibodat qilish birgina payg'ambarimizga xos qilinganini ya'ni isro surasi yetmish to'qqizinchi oyatda buni eslaydigan bo'lsak o'rta namoz bu bomdod bilan shom namozi orasida qolgan kunduzgi vaqtda bo'lishini tushunsak to'g'ri bo'ladi busto kalimasiga o'rta ma'nosini berilishi bois kunning o'rtalarida o'qiladigan namoz ekanini tushunganlar bo'lsa bu kalimani cheklovchi hech bir ifoda bo'lmagani uchun bomdod bilan shom orasidagi barcha namozni bomdod bilan shom orasidagi barcha vaqtni solatil vusto vaqti sifatida qabul etish mumkin solatil vusto ifodasidan o'rta namoz natijasiga gə borilganida vusto kalimasi ham namozning nomini ya'ni zamon kesimi bilan belgilangan kalima bo'lib chiqadi boshqa bir qarashga ko'ra vusto kalimasini eng yaxshisi degan ma'nosi bor bu kalima bir namozni belgilamagani oyatdan namozlarni muhofaza etilishi va namoz o'qishni eng yaxshisi va eng to'g'ri yo'l ekani tushunilganini aytuvchilar ham bor bunga ko'ra faqat bomdod va shom namozlari farz vusto kalimasi kelgan oyatlarni o'rganib ko'rish foydadan xoli bo'lmaydi masalan baqara surasi yuz qirq uchinchi oyat moida surasi sakson to'qqizinchi oyat qalam surasi yigirma sakkizinchi oyat odiyat surasi beshinchi oyat <laughs>